marhamat qiladiki utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi ilmni beshikdan to qabrga davr ilmni talab qilingizlar dedi shu sababdan ham insonning ilm olishligi uchun muayyan bir vaqt belgilanmagan inson dunyoga kelgan daqiqadan boshlab ilm izlashlikka harakat qiladi to hayotining oxirgi lahzalariga davr inson ilmga izlanishlikka targ'ib qilingan shu sababdan ilm uchun muayyan vaqt belgilanmasada ulamolarimiz aytadiki ilm olishlik uchun inson aynan yoshlik vaqtini ajratish lozim bo'ladi chunki ulamolarimiz aytadiki al alal hajar yoshlik vaqtda olingan ilm toshga o'yilgan bitik bitik singari muhrlanadi keksalik vaqtdagi olingan ilm esa muzda bitilgan bitik singari qiyoslanadi chunki tosh bilan muzga yozilgan bitikning mashaqqati bir xil ikkalasi uchun ham qachov bolg'a kerak ancha mashaqqat bilan bitiladi ilm lekin ikkalasidagi saqlash xususiyati ikki xil muzga qanchalik mashaqqat bilan ilm bitilmasin quyoshni ko'rishligi bilan hamma xizmat ketadi lekin toshga o'yilgan bitik esa issiq ham sovuq ham ta'sir qilmay muhrlanadi shuning uchun ulamolarimiz insoniyatning ilm olishligi uchun aynan yoshlik vaqtini tanlashligi lozim deydi shu sababdan ham ilm uchun inson hayotida doim izlanishda bo'lishligi lozim bo'ladi alhamdulillah bizning bu diyorimiz mavarovun nahr diyori bu diyorda ilm borasida butun dunyoga ustoz bo'lgan zotlar yetishib chiqqan bu ilm fanining rivoji uchun üç ilmni 3 bosqichda 3-chi ilmning ilmiy rivojlanish ostonasida turibmiz hozirgi davrda chunki ilm 1-chi bosqichi o'rta asrlar davrida ilm rivojlangan ya'ni 8 asr bilan 12 asr oralig'ida ilm fanning eng kuchli rivojlangan davri bo'lgan to mo'g'ullar davriga davr dəvr, ilm nihoyatda yuksalgan ilm fanning 90% natijasi o'sha o'rta asrlarda rivojlangan o'sha davrda buxoriylar termiziylar yassaviylar samarqandiylar buyuk allomalar ibn sino beruniy barcha ulug' zotlar aynan shu o'rta asrlarda yashab o'tganlar ilm fanning to'qson foiz natijasi o'sha davrga to'g'ri keladi shu sababdan ham hozirgi kunda tibbiyot sohasida ham qancha tibbiyot rivojlanmasin o'rta asrlarda yashab ijod qilgan ibn sinoning ilmiga hozirgi kunda ham tayanamiz beruniyning ilmiga hozir ham suyanamiz shu shu sababdan ham ilm fan o'rta asrlarda eng kuchli rivojlangan to'qson foiz natijaga erishgan vaqti bo'lgan ikkinchi ilmning rivojlangan davri temuriylar davriga to'g'ri kelgan Alhamdulillah, hozirgi kunda yurtboshimizning qat'iy olib borayotgan sa'y harakatlari bilan ilm fanga qilingan xizmatlarining sababidan ilm fanning uchinchi ilmiy rivojlanish ostonasida turibmiz shu sababdan ham hozirgi kunda ilm uchun yoshlarni astoydil qat'iy tarbiyalasak kelajakda diyorimizdan yana buxoriylar yana termiziylar yetishib chiqadi shu sababdan ham alhamdulillah ilm dunyo ilm fanining 70 foiz hissasini o'zimizning movarovun nahr ulamolari qo'shgan buni ham nihoyatda yaxshi bilishligimiz kerak ilm fan butun dunyodagi ilm fan taraqqiyotining yetmish foiz hissasini movarovun nahr ulamolariga to'g'ri keladi qolgan o'ttiz foizini butun dunyo birigib qolgan o'ttiz foizini qamrasa yetmish foizi bizning diyorlarimiz shu sababdan ham ajdodlarimizning bu ilm fanidan faqat faxrlanishligimiz kerak faxrlanish bilan bir qatorda ilmiy asarlarni o'zlashtirib yanada kelajak avlod uchun yoshlarimizni tarbiyalab yana shu zotlarni ajdodlar qanday xizmat qilgan bo'lsa o'shanday xizmatga tarbiyalashligimiz kerak bo'ladi dinimizda ilmni manfaatli va manfaatsiz deb ajratiladi foyda beradigan va foyda bermaydigan ilm deyiladi shu sababdan ham bizning dinimizning ta'limoti shuki alloh taolodan ilm so'ralganda yo robbiy manfaatli ilm ber ilmi ilminofiy ato qil deyiladi ilm bandaga inson uchun dunyoda ham foyda bersin hamda oxiratda ham o'sha ilmi foyda beradigan bo'lish kerak shu sababdan ham ilm foydali ilm berish kerak bunga qiyos qilib aytishadiki bir podsho podshohning huzuriga 1-2 metr masofadan ignaning teshigidan ip o'tkazib yuboradigan bir nihoyatda bir tajribali kishini olib kelganda bunda shunday xususiyat bor uzoq masofadan ignaning teshigidan ipni o'tkazib yuboradi deganda podsho haqiqatdan shundaymi deb saroyiga keltirib ko'pchilikning huzurida sinasa haqiqatdan bir ikki metr masofadan turib ignaning teshigidan ipni uzoqdan otib o'tkazadigan darajada bo'lgan o'shani o'tkazib bergandan keyin bunga yetmish tillo bilan mukofotlagan va undan keyin yetmish darra urishlikka ham buyurgan shunda hamma hayron qolishgan ey podshohim nima uchun buni ham mukofotladingiz ham jazoladingiz sabab nima deganda de, podshoh aytgan ekanki bu bergan rag'batlantirishim yetmish tanga mukofotim bu boshqalar qilaolmaydigan ishni bajarganligi uchun lekin yetmish darra esa bul vaqtini shunga sarflagan foydasiz ilmga vaqtini sarflaganligi uchun bu ipni oldiga kelib o'tkazsa ham uzoqdan o'tkazsa ham hech qanday biron narsa o'zgartmaydi shu sababdan inson oladigan ilmi o'zi uchun ham jamiyat uchun ham foyda keltiradigan bo'lishi kerak shu sababdan o'zimiz astoydil bugungi kunda yurtboshimiz obboraqam bu siyosatga astoydil ko'maklashib yelkadosh bo'lib yoshlarimizni tarbiyalab diyorimizdan yanada dunyoga ustoz bo'ladigan yoshlarni tarbiyalab yetishtirish uchun hammamiz ko'maklashishligimiz lozim bo'ladi chunki ilmning rivojlanishligi uchun uchta üç narsa bitta nuqtaga jamlanish kerak birinchi astoydil ta'lim beradigan ustoz bo'lish kerak ikkinchi shijoatli talaba bo'lish kerak uchinchi ko'makdosh ota ona bo'lishi kerak uchta narsa bitta nuqtaga jamlansa insonda ilm hosil bo'ladi agar ustoz astoydil ta'lim bersa bolada qiziqish bo'lmasa ilm hosil bo'lmaydi endi bolada ham ilmga rag'bat bo'lsa ota onada ko'mak bo'lmay moddiy ta'minot bo'lmasa yanada ilmga sustkashlik bo'ladi shu sababdan uchta narsani bitta joyga jamlash kerak alhamdulillah ustozlar yoshlarimizga ta'lim beryapti talabalarimiz astoydil harakat qilyapti lekin ota onalar ko'maklashishlikka harakat qilishimiz kerak shundagina yurtimizdan olimlar ulamolar yetishadi yurtimizning taraqqiyoti har sohadan dunyoga yetakchi o'rinda bo'ladi inshaalloh alloh taborak va taolodan mana shunday muborak kunlarda astoydil duo qilishimiz keraki yo robbiy diyorimizga tinchlik xotirjamlikday ne'matni o'zing nasib qil mustahkam qil izdan yoshlarimizni o'zing tarbiyala ilmli qilib tarbiyala deb allohdan so'rasak inshaalloh mana shunday tabarruk kunlarning sababidan parvardigor duolarimizni qabul qilib yanada diyorimizdan termiziylar buxoriylar nasafiylar mana shunday buyuk zotlar inshaalloh yetishib chiqadi alloh tabarak ta va taolo mana shu olib borayotgan barcha ilm sohasida olib borayotgan xizmatlarga xudoy taolo barchamizga quvvat bersin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh